21 mart kuni Toshkent vaqti bilan soat 21:47 da Afg'onistonda ro'y bergan magnitudasi 6.6 balga teng zilzila O'zbekistonning barcha hududlarida sezildi. Shu kuni Toshkent shahrida yer silkinishlari kuchi 5 balni, Surxondaryo viloyatida 6 balni tashkil etgandi. Bundan tashqari Tojikistonning So'g'd viloyati hududida ham 6 bal magnitudali zilzila ro'y bergan. O'zbekiston viloyatlarida uning kuchi 4-5 balni tashkil etdi. Yana shunday holat 23 martga o'tar kechasi O'zbekistonning qator hududlarida kuzatildi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi seismoprognostik monitoring respublika markazi xabarida Toshkent vaqti bilan tungi 1dan 7 daqiqa o'tganda Tojikistonda zilzila sodir bo'ldi. Uning kuchi respublikamiz aholisiga ham sezilarli darajada bilingan. Bu borada ham ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab shov-shuvlarni kuzatdik. Shu munosabat bilan axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida zilzilani oldindan aniqlash mumkinmi va shu haqida brifing o'tkazildi. 21 va 23 mart kunlari Afg'oniston va Tojikistonda sodir bo'lgan zilzila O'zbekistonda ham yaxshigina sezildi. Turkiyadagi vayronkor zilzilaga guvoh bo'lgan odamlar bu holatdan sarosimaga tushib qoldi. 2 kun ketma-ket sodir bo'lgan zilzila ortidan turli savollar paydo bo'la boshladi. Seismologiya instituti mas'ullari aholini zilzila kuzatilishidan oldin xabardor qiluvchi Android qurilmalar va ularning imkoniyatlari to'g'risida ma'lumot berdi. Android qurilmasidan foydalanuvchi O'zbekiston aholisi 21 mart soat 21:47'de Afg'oniston hududida sodir bo'lgan kuchli zilzilalarning seismik tebranishlar to'g'risidagi ilk bor erta ogohlantirish tizimi orqali ma'lumotlar olishdi. Ba'zi bir insonlar seismik tebranishlarda 1 daqiqa oldin, ba'zilari esa bir necha soniya oldin zilzila to'g'risida xabardor bo'lishdi. Bu xabar ilk bor bo'lganligi sababli aksariyat aholi o'rtasida tushunmovchiliklarga va e'tiborsizliklarga olib kelgan bo'lsa, ba'zi bir insonlarda esa kuchli vahima va qo'rquvlarga sabab bo'ldi. Google kompaniyasi zilzilalarni ogohlantirish tizimi jahon tizimiga aylantirish bo'yicha 2020 yildan boshlab ishlamalar olib bordi. Va Android qurilmasida ishlayotgan mobil telefonlarning jahon to'riga seismik tebranishlar haqida erta ma'lumotni olish imkoniyatini yaratib berdi. Yaratilgan erta ogohlantirish tizimining asosiy afzalligi mobil foydalanuvchilarga qisqa vaqtda kuzatilayotgan seismik to'lqinlar to'g'risida ma'lumotlar yetkazishdir. Mutaxassislarning aytishicha dunyoda zilzilani oldindan aytib beradigan, prognoz qiladigan markaz yo'q, ammo zilzilaning ma'lum bir darakchilari bo'lib, shularga qarab yaqin orada yer qimirlashi bo'lish mumkinligini prognoz qilsa bo'ladi. Shuni ta'kidlash kerakki, Google tizimi bu zilzilani prognoz qilish usuli emas, balki zilzila sodir bo'lgandan so'ng seismik to'lqinlarni tarqalish bilan bog'liq bo'lgan jarayonlarni uzatish tizimidir. Xitoy taqvochilarining bergan ma'lumotiga ko'ra, erta ogohlantirish tizimini joriy qilinganda 3 soniya ichida shikastlanishlarning sonini 14%ga, 10 soniyada jarohatlanish va qurbonlarni 39%ga va 20 soniyada 63%ga qisqartirish mumkin. Mamlakatimiz hududida kuzatilgan tabiiy ofat natijasida hech kimga shikast yetmagan. Shunday bo'lsa-da fuqarolar Turkiyada kuzatilgan holat sabab uydan tashqariga chiqib sarosimaga tushgan holatlarga ham tarmoqlarda guvoh bo'ldik. Agar shunday holat qayta kuzatilsa, zilzila vaqtida to'g'ri harakatlanish qoidalarini bilib qo'yish foydadan xoli bo'lmaydi. Iroda Valijonova, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.